Mana bu maşinani qaranglar ey yigitlar. Bu yil yozda Yevropadagi o'rmon yong'inlari kuzatuvlar tarixidagi maydoni bo'yicha ikkinchi eng yirigi bo'lmoqda. Hudud yong'inlar mavsumining endi yarmiga keldi. Yevropa ittifoqining Birlashgan tadqiqotlar markazi bu ma'lumotlarni ochiqladi. Unga ko'ra 600 ming gektar maydon yonib ketgan. Bu Lyuksemburg maydonidan 2 barobarga ko'p. O'rta Yer dengizida yong'inlar mavsumi iyundan sentyabrgacha davom etadi. Yevropa iqlimi issiq va quruqlashib borayotgani uchun yong'inlar ko'paygan.